Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. May xavfsiz kuzatib borayotganlar, sizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Mirzo-Ulug'bek tumani, Akademik Gradokda joylashgan. Orientir Vayenniy Gospital 3-7 sotuv maydonga ega bo'lgan uy-joy. Hightech stilda qurilgan. Endigina bitdi. Buni sotuvga chiqaryapmiz. 6 ta xona, 4 ta sanuzeli bor. Binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat metr. Kattagina joyda mana zelenli zonaga ajratilgan joy paliflari bilan. Bu mana uy ichiga kirish bilan bu joyda xol xonalarni joylash taqdiri. To'g'rida zal, o'ng tarafda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, sanuzel va oshxona joylashgan. O'sha joyda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Joyda zal joylashgan. Razmeri 7x5. 35 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan kattagina zal. Va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Alohida ichida o'zini yuvinish xonasi bor. Demak, birinchi qavatda zal, mehmonlar uchun yotoqxona, oshxona, sanuzel va xol bo'ldi. Uyga ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 4 ta xona joylashgan. Mana xonalarni joylash tartibi. Patalok balandligi 3 metr 30 santimetr. Bu xona yotoqxona yoki bo'lmasa ikkinchi qavat uchun zal qilib foydalansa ham bo'ladi. Uspaniya komnatasining ichida ham o'zining yumush xonasi bor. Bu joyda ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Va shu joydan balkonga chiqsa bo'ladigan joy bor. Demak, ikkinchi qavatda 4 ta xona bo'ldi. 2 ta sanuzel. Va uyga podval qismiga tushamiz. Bu joyda 40 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan kichikroq podvali bor.
podvalda bir chekkasida kotelni joylashgan. Alohida do'kondagi kotel va boiler bilan. Mana Rashidov tilni payt nasoslari. Demak, bu joy Mirzo-Ulug'bek tumani akademik rayonida joylashgan. Orientir va endi gospital. 3-7 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 350 kvadrat metr. 6 xona va 4 sanuzeldan iborat. Bu narxini opisaniyaga yozib qo'yaman. Qiziqadiganlar bo'lsa 99 856 78 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.